Kullasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın جانم گه تگیب گید خچان بو خیات یخش بولده خچان بو مامالر خم سوت بیده تو غلب من که فقط درد بلن کورش من نمگه یقن انسانلرم من تشب گیدش گره گوسه نمگه بم بار آنم یکت نورم یکت Meniyem baxtli bo'lishga haqqim bormi o'zi? Hammasi jonimga tegdi. Ortiq kuchim yetmaydi. Charchadim hammasidan. Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom. Salfetka oling. Nimaga buni qish qilyapsan? Oyimga yordam berishga hayot uchun kurashyapman. Olasmi amaki? Hattoki mana shu qizcha ham hayot uchun kurashyapti. Onasiga yordam berish uchun ishlayapti. Mancha. Men onamlarni bir o'zlarini shuncha muammo bilan yolg'iz tashab ketmadimmi? O'zim o'ylab ularni unutdim-ku axir. Olasmi, amaki? Olaman. Nechta beray? Hammasini sotib olaman. Mana, bera qol. Bu pul ko'p-ku. Olaver, o'ylama. Isming nima? Gulchehra. Nimagadir o'rtalarim Guli deb chaqirishadi. Nima?
Davron. O'zingga kel. O'zingni o'ylab, oilangni unutding. Muammolardan, dardlardan xalos bo'laman deb qaytanga boshqalarni qiynayapsan. O'zingga kel. Bunaqa yurishingni to'xtat endi. Hali shunaqa degan? Ha, shunaqa. Bilganing bilan nima o'zgaradi endi? Nima qila olasan? Qo'lingdan nima keladi? Baribir qo'lingdan hech narsa kelmaydi-yu. Qo'limdan nima kelishini vaqti kelib bilib olasan. Tushunding? Yaxshi dam ol. Sadoqat? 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 Oyjon? Ha, oyjon? Nimaga hech kimga indamasdan ketib qoldingiz? Haligi... Oyjon... Men o'ldimmi? Bu joningiz-chi? Bir og'iz aytib qo'ysangiz bo'lmasmidi? Yo nima, siz orqangizdan yalinib yurishimiz kerakmi? Ketmasam bo'lmasdi-da, oyjon. Sababi nima? O'zingizdan o'zingiz ketavermaysiz-u? Nima yetmayapti sizga? Hamma narsangiz bo'lsa, u ishlarini ham deyarli qilmaysiz. Mayli bolasiga qarasin deyman. Yo erkalatib yubordikmi sizni? Nimangiz kam? Nima yetmayapti, gapiring. Hammasi yaxshi, oyjon. Hammasi yaxshi bo'lsa, nega ketasiz? Shu Yusuf akam, Yusufxonni ishini hal qildik-ku. Ko'rdingiz-ku o'zingizam. Yaxshiyam, hammasini aytib berdim. Bo'ldi, hayotidan ham, ishxonasidan ham chiqib ketdi dedim. Yana nima kerak sizga? Baribir o'zgarganlari yo'q, oyjon. Hali ham o'sha. Siz bilan menga gaplashmayman deb qo'yaveradilar-da. Sadoqat. Sal oilani ham o'ylash kerak-ku. Ha deganda ketib qolaversa, o'zgarmaydimi? Yusufxonda yana nima kutyapsiz? Mana shunaqa to'ng'ilab yuraverganingizdan keyin. Qachon yaxshi gapirdingiz oxirgi marta? Eslolasizmi? Qachon ishdan kelganda chiroyli kutib oldingiz? Qachon ishga ketayotganda kuzatib yubordingiz? O'zlari majbur qilyaptilar. Agar ular o'zgarmaganlarida men ham o'zgarmagan bo'lardim. Gap qaytarmang menga. Xullas, bu oxirgi gapim. Bunaqa qilig'ingizni yig'ishtiring. Men baribir yasha olmayman, oyjon. Nimaga yasha olmaysiz? Qayerga bormoqchisiz bolangiz bilan? Kim kutib turibdi sizni? O'sha ichonga amakizmi? Yo anokeneizmi? Kim kutib turibdi, gapiring? Qayerga borasiz? Bilmadim. Birga bo'lar. Menga qarang, Sadoqat. Bunaqa noshukurlik qilmang. Chiroyli oilangiz bor. Hamma narsangiz yetarli. Nega nolaverasiz? Aqli hushingizni yig'ib ish qiling. Yusufxon bilan ko'rdingiz, hammasini hal qilib keldik. Bo'ldi, hammasini unutingda, yaxshilikka yoyingda, o'zingizni oilangizni tiklang. Esimdan chiqmayapti baribir, oyjon. Yusuf akam faqat o'sha qizni o'ylaydi. Xayolimdan ketmayapti bu narsalar nima qilay? Bo'ldi, yig'ishtiring bunaqa xayollarni. Xullas kelishdik-ya siz bilan. Kelishdikmi? Bilmadim. Nima bo'lyapti-ya bu qizga?
O'tgan safar menga nima yolg'on gapirdingiz? Nima deb yolg'on gapiribman? Qachon? Zarina haqida. Siz uni tanimas ekansiz-u? Ha, shunaqa. Siz gapirganingiz uchun indamagandim. Men o qizni surishtirdim. O qiz birovlarni oilasini buzish bilan shug'ullanar ekan. Qosim akamni hayotida o'zi nimaga paydo bo'ldi tushunmayapman. Bundan oldin ham juda ko'pchilikni oilasini buzishga harakat qilgan ekan. O qiz haqida xullas yaxshi gap eshitmadim. Sizga bir gap aytayman. Xo'sh. Men umuman tanimayman. Men bu qizni o'sha kuni birinchi marta ko'rib turgandim. Qarasam, Qosim aka noqulay vaziyatda. Keyin ularga oson bo'lsin deb olib chiqib ketdim. Shu xolos. Nimaga bunaqa qildingiz? Katta janjal bo'lishini oldini oldim. Menimcha to'g'ri ish qildim. Qosim akam bilan o'zi nima aloqasi bor o'q qizni? Xo'p, birga ishlashar ekan. Nimaga bunda oldin paydo bo'lmagan? Bilmayman. Aytdim-ku, tanimayman deb. Hozir Qosim aka eskirsin. So'rab olasiz. Bu yerda turmaylik. Yana bizni ham noto'g'ri tushunishmasan. Otaxon, eshitaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bahrom, yaxshimisan? Rahmat. Nega qara? Sen bilan ko'rishishimiz kerak. Qachon kelishga vaqting bor? Otaxon, sizga men kerakman, to'g'rimi? O'zingiz kelasiz. Tushunmadim. Mana, vaqtim yo'q. Siz oldingizga borishga toqatim ham yo'q. Bahrom, sen meni tushunmading shekilli. Xullas, seni ertaga kechki payt soat 7 da kutaman. Ha, Bahrom aka, kim qo'ng'iroq qilyapti? Mo'g'il. Mo'g'il? Nima deyapti? Meni so'rayaptimi? Men bormayman aka. Sana mazhab do'g'it. Bu meni chaqiryapti. Siz ham bormang yoqqa. Nima qilasiz yoqqa borib? Yana Rahmatullaning ishi bilanmi? Shunaqa bo'lsa kerak. Kerak emas, Bahrom aka. Qo'ying, bormang. O'zi shu Rahmatullani ham bekor urdimmi deyman-da. Jahl ustida shunaqa qilib qo'ydim. Kerak emasdi shu. Nima? Qo'rqyapsanmi? Yo, menga nimadir bo'ladi deb o'ylayapsanmi? Abduvohid, bir boshga bir o'lim. Peshinada nima bo'lsa, shuni ko'raveramiz. O'zi yaqinda kasalxonadan chiqdingiz. Shuncha odam sarson bo'ldi. Qo'ying, Bahrom aka. Tinch yuraylik. Qodirxon aka eshitib qolsa, xafa bo'ladi. O'zi anov shallaq xotinning muammosi yetadi hammamizga. O'zing o'ylab ko'r. Hozir bormasam, chol meni qo'rqoq deb o'ylamaydimi? Desa deyaversin. Bilib qo'y, bu tog'am obro'larga ham to'g'ri kelmaydi. Unday bo'lsa, men ham boraman. Chunki bu ishni birga qildikmi? Rahmatullani men o'rganman. Men javob beraman. Yo'q,
Endi bu yoqqa sen aralashmaysan. O'zi sen bizni deb yetarlicha qiynalding. Bu yoqni endi menga qo'yib ber. O'zim hal qilaman. Mahrom aka, nimagadir ko'nglim g'ash. Yana biror narsa bo'lmasin deb o'ylayman. Abduvaqt. Otaxon hozir oldingi holatda emas. O'zing bilasan. Uni atrofida hech kim qolmadi. Na puli, na hurmati qoldi. U hech narsa qila olmaydi. Yo'l ichkariga kiramiz. Keremiz şu bizge Bahrom aka. Kere Abdul. Yana bir marta o'ylab ko'ring. Sen bola gaplarimni o'ylab ko'rmabsan ha? Hali ham o'ylab ko'r, kech emas lekin. Yo'q aka. Yaxshi, omadingni bersin. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. O'zingni tanishtir, kimsan? Ismim Umid. Zavodda ishlayman. Qaysi zavod? Melek. Xo'sh, xizmat. Aka, qiz bolani xafa qilish yaxshimas. Siz haqingizda surishtirdim. Sizni hurmatingiz, obro' e'tiboringiz hammasini eshitdim. Sizga bunaqa ishlar yarashmaydi, aka. Qaysi qiz haqida gapiryapsan? Zarina. Kim bo'lasan unga? Yaqin do'sti bo'laman. O'zing chiqib ketasanmi yoki bu kim yordamlashmoqchi? Tushunmadim aka. Men siz bilan gaplashib olgan keldim. Nima bo'ldi Rashid? Bordingmi? Bordim. Xo'sh. Gaplashib tinchitib keldim. Xotiromi, endi hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Rashid. Bundan keyin bu mavzuga boshqa qaytmaylik. Bu ishlardan juda charchadim. Mayli. Pul desa, pulni beraylik. Tinchgina yuraylik. Endi bunaqa ish qilma. Bo'ptimi? Xo'p, siz nima deysiz shu? Bahromni chaqir bor. Bahrom akamni kirgiz olinglar. Labbay tog'a. Bahrom. Bahrom. Rashni o'zini ishi ko'p. Bilasan. Bundan keyin opa masalasidagi ishni sen o'zing nazoratingga ol. Xo'pmi? Xo'p. Rashidni aralashtirmaylik. Xo'pmi? Xo'p. Opa bilan o'zing gaplash. Opa.
Biz o'ylaganimizdan ham ayyorroq ekan. Endi nima desa xo'p deb turamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Aybimiz bor. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Tushundingga? Bo'pti, ketdik. Bahrom. Endi Rashid kasbini bilasan. Ishi ham nozik. O'zi bitta ishni boshlasa oxiriga yetkazmasdan qo'ymaydi. Shuning uchun o'zing sal nazorat qilib turasan, xo'pmi? Nima bo'layotgandan meni xabardor qilib tur. Tushunarli. Ketdik. Ko'rdingizmi aka? Vaqtida tarbiya qilish kerak desam, yo'q dedingiz. Oxiri haddidan oshib ketdi buningiz. O'zi kerak emas edi bizga bu. Nimaga oldingiz? Hayronman. Bunaqa kelishga uyalmaysanmi? Mana ukam bo'lsang, yarashadimi sanga shu? Gavdangni qara. Kuching yetmadimi o'sha deyga? Sizni hurmatingizdan indamasdan jim qarab turdim. Bo'lmasa o'zim bilardim. O'zing bilund. Xalqal. Xohlasang o'ldirib yubor. Faqat bu yerda qilma. Qanaqa erkaksan, adiga kuching yetmadimi? Tushunarli. Endi o'zim bilaman nima qilishni. Unda bor. Ko'raylik-chi nima qilar ekansan. Oyju, bu keliniz ancha o'zgarib qolgan. Ana u kuni ham hech kimga hech narsa demasdan ketib qopti. Iya, haq ketibdi. U kesib qopti-da, o'zi indamay kiyimlarini olib ketib qopti. Kimiga boribdi? Amakisinikiga borganda. Keyin telefon qilib aytib chaqirib oldim. Oyjon, o'tgan safar sizga Yusufxon bilan ana u qiz ishlayotdi-ku, o'sha qiz bilan hal bo'lganini aytdim. Muammo yo'q. O qizi o'zi yonimga keldi. Sizga aytib berdim-ku. Hayotidan ham chiqib ketdi, ishdan ham ketyapman dedi. Bo'ldi, Yusufxonning hayotida yo'q, gapirsam tushunmayapti. Nima qilishga hozir boshim qotib qoldi. Aytsam umuman tushunmayapti. Qattiq gapirmaydi, oilasini buzib qo'ymaydi, hadib gapira olmayapman. Meni ham tushunasizlarmi o'zi oyijon? Meni ham tuyg'ularim bor. Kimdir qiziqadimi bu bilan? Iya. Nimaga faqat shu Yusufxon akani o'ylayverasizlar? Menchi, men odam emasmanmi? Har doim faqat Yusuf akam yaxshi, men yomon. O'zingizni bosing. Nima qilishim kerak yana? O'zingizni bosing. Bu jon oldidamiz. Oh! Mamki o'tiringchi. O'tiring. Nima bo'lyapsizga? Hech narsa bo'layotgani yo'q bu jon.
Shunchaki meni ham tushuninglar deyapman-da. O'sha qiz ishga kirgandan buyon faqat men yomonman. Hech kim tushunmayapti. Hamma oilangni o'yla, oilangni o'yla deyuradi. Men o'ylayapman Yusuf akamchi. Ular ham o'ylash kerak-ku, to'g'rimi? Agar siz shuna qilib yuraversangiz, Yusufxon oilasini o'ylamaydi. Sal bunda chehringizni oching. Shu o'zingizga sezilyaptimi? Siz hech narsani o'ylamasdan, hech narsani bildirmasdan o'zingizni yaxshi tutishingiz kerak. O'shanda Yusufxon sizga e'tibor qiladi. Bu gaplarni men sizga aytganman. Sabr qiling dedim. O'z yana qaytib keladi deb qancha gapirdim. Gaplarimga quloq solmadingiz. Mana oqibat. Kimga nimani isbot qilasiz? Oyingiz aytib turibdi, borib hamma masalani hal qilib keldi. Yana nima kerak sizga? O'zi shuncha sabr qilib yashayapman-ku bu jon. Kim nima desa xo'p deyapman, yana nima qilishim kerak? Yaxshi gapirishingiz kerak. Kulib turib ishdan kutib olishingiz kerak. O'zingizni hech narsa bilmagandek tutishingiz kerak. Ana o'shanda hech narsa bilinmasligi mumkin, hech narsa sezilmasligi mumkin. Bunaqa qilib to'ntayib yuraversangiz, nima bo'ladi keyin? Ham shatta o'g'irladi ketadi erkak kishi. Bunaqa qilish qo'limdan kelmayapti. A qo'lingizdan kelmasa, o'ylab ko'ring. Bo'lmasa qani, boradigan joyingizga borib yo'q bo'ling. Narsalaringizni yig'ishtiring. Yoqmayaptimi bu yerda yashash? Tushundingizmi? Ojon, qo'ying, unaqa demang. Yarlashmaysiz. Qachongacha yarlanamiz bularga? Xotin kishini esi bo'lmagandan keyin mana shunaqa bo'ladi. Aqli kalta bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladi. Shuncha gapiryapmiz. Bular mendan ikkita ko'ylak ortiq yetgandir. Gapiga quloq soling. Bir qilib ko'raychi dedimi? Demadi-ku. Sadoqat, to'qlikka sho'xlik qilmang-da. Aqli hushingizni yig'ib oling. Xo'p, buvijon, siz ham meni o'rnimga o'zingizni qo'yib ko'ring. Men sizda qalarni shu yoshimgacha ko'pini o'rniga o'zimni qo'yib ko'rganman. Bildingizmi? Oxiri shu gaplarga kelganman. Sizga gapirayotgan gaplarim osmondan olganim yo'q, hayotdan olganman. Sizga yaxshi bo'lsin deyapman, oilangiz buzilmasin deyapman. Erkak kishini ko'ynini qoldirish juda oson, lekin tiklash qiyin, shuni bitta bilib oling. Xomraymang menga. Ko'zimga tikka qaraydi. Ketasizmi? Yo qolasizmi? Qoladigan bo'lsangiz, bunaqa yurmaysiz. Oldin qanaqa bo'lgan bo'lsangiz, o'shanaqa qilib o'zingiz tutasiz, yaxshi gapirasiz, kulib kutib olasiz ishdan, kulib kuzatasiz ishga. Agar qo'limdan kelmaydi desangiz, ana katta ko'cha. Men bir marta gapiraman, ikkinchi marta gapirmayman, bildingizmi? Sharta ketsangiz ketavering. Hech kim tushunmaydi. Ketsa tushunmang. Ketaversin qayerga borsa. Buvijon, qo'limdan kelmayapti-da, nima qilay? Keltiring-da o'shani. Sadoqat, gap qaytarmang. Keltirishga harakat ham qilmayapsiz-u. Hech bo'lmasa harakat qilib ko'ring. Urinib ko'ring-chi, nima bo'larkin. Shu ona men buvam bekorga gapirmayotgandir deb, biror marta mana bu yerdiz bilan o'ylab ko'ring-chi. Menga qarang, erni er qiladigan ham xotin, qaro yer qiladigan ham xotin. Buni bekorga xalqimiz aytmagan. Yaxshi xotin bo'lsangiz, ana oshingiz yeysiz, yomon xotin bo'lsangiz, boshingiz yeysiz. Jonimga tegib ketdi hammasi. Iya. Voy sadoqat. Shuncha gapni kimga gapirdim, voy. Mayli oyijon, bo'ldi, qizishmang. Ketsa ketsin. Ketsa ketsin. Bir boshi devorga taq etib burilsa, ne aqli kiradi? Qo'ying oyijon, qizishmang. Balki qattiq gapirib yuborgandirmiz. Shuncha gapni kimga gapirdik-a? Nima kerak o'zi bu ayolga? Nima kerak? Bilmadim. Oyjon, tushun bo'lmayapti-ku. Sal jahlidan tushsin. Birostirib yana gapirib ko'rarman. Gapirmang boshqa. Shuncha ko'niga qaradik, yetadi.
Nima qand yesa yeyursan. Ajon, choy quyib bering. Nima ichmay o'shani damlagan, boring o'zingiz boshqa damlab keling. Xo'p. Tavba qildim ha. Hozirgi yerani ko'ningga qarasang, boshingga chiqadi, boshingga. Tavba qildim ha, tavba qildim. Shuncha gapni kimga gapirdim men? Hadi. O'tirsamma. Nima qilmoqsan endi? Bu yoqqa nima qilishni endi? O'zim bilaman. Asosiysi shu, sen bilan hisob-kitobimiz tugadi. Xursand bo'lsang bo'ladi. Hadi. Kechaman. Ayrim gaplarni bilmasdan gapirib qo'ydim. O'zi haqiqat shu. Bilmasdan aytiladi. Mayli. Demak, qaytmoqchimasan. O'zing bilasan. Aytgancha. Bu yerga anu orqangdan qizlaring kelib yurmasin. Agar eplonmasang, qizlar bilan gaplashishni to'xtat. Kamiga yana akam xonasiga kirib olibdi. Bezovta qilib. Tushungandirsan. Barot. Bu gaplarni menga emas. Akangga ayt. O'sha qiz akangni qanaqa tanish ekanligini bilmaysanmi? Yolg'iz qolmoqchiman. Mayli. Hozircha o'tiraver. Ertaga nafaqat bu yerda. Belki bu dünyada bo'lar mikinsan? Shoir aka, siz mani ishxonamga emas, Rashidni ishxonasiga boribsiz. Axir men u yerda ishlamayman-ku. O'sha kuni oldimga kelganingizda shu muammolarni hal qilgan bo'lardik. Telefon qildim. Telefoning o'chiq ekan. Qayerga borishni bilmay o'sha joyga bordim. Nima haqqi bor uni meni erimi qabrini kavlashga? Sudga beraman hali uni. Shoira, og'irroq bo'ling, qizishmang. U qonun odami. Siz ruxsatingizsiz bu narsani qilish mumkin emasligini u ham yaxshi biladi. Bu yerda bir boshqa anglashilmovchilik bo'lgandir. Balki boshqa odam borgandir. Kim boradi? Kimga kerak u? O'zi o'sha qiziqib yurgan edi. O'shaning uchun men seni bolalaringga aytgandim. O'sha kelmasin degandim. Bir baloni boshlaydi dedim. Mana. Shoira aka. Lekin men baribir ishonmayman Rashidni bu ishni qilishiga. Rasmga olishgan-u, ko'rsatdim-u men hammaga. Endi Rashid bilan gaplashdim. Rashid qonunni odami. Qanaqadir tekshiruvlar o'tkazishga uni haqqi bor. Lekin bu degani siz ruxsatingizsiz, qonuniy qog'ozlarsiz qabrni ochtirdi degani emas-ku. Au kelib tekshirgan bo'lsa, bu qabrni ochdi degani emas-ku. Bilmadim. Baribir javob beradi. Men oxirigacha boraman. Bo'ldi, mayli. Keling, yaxshilikcha hal qilaylik.
shu paytgacha kelishdik, hamma ishni hal qildik. Bu yerga ham kelishib ketamiz. Tushundingiz-a, Shoirapa? Yaxshilab o'ylab ko'ring gaplarimni. Keyin yana ko'rishamiz, xo'pmi? Sog' bo'ling. Kelishamiz, kelishamiz. Kelishmay qayoqqa ham borar deying. Ana endi yaxshigina pulini ishlayman. O'tgan safar menimcha kelisha olmagan deylar. Bu safar ham kelisha olmasangiz kerak. Chunki Qosim akani fe'lini yaxshi bilaman. Ko'rinishingdan yaxshi bolaga o'xshaysan. Kamroq gapir. Uzoqroq yashaysan. Kam. Chaqir akini. Sizni boshqa ko'rmayman deb o'ylagandim. Qizishib ketib qoldim. Bilasan, seni hurmat qilaman. Qodirxon, bugun bo'lmasa baribir ertaga hamma haqiqatni biladi. Agar xohlasam, hozir biladi. Bilasanmi? Ukam. Qo'y shunaqa gaplarni. Akayni qadrdon bo'lganman. Bilasan-ku. O'tgan safar akam hurmatidan indamadim. Men bilan o'ynashadigan odam hali onasini qorinida ham yo'q. Qizishma, qizishma. Men san bilan o'ynashmadim. O'ynashmayman ham. Shunchaki shunaqa bo'lsa-chi deb senga aytib ko'rgandim. O'sha kungi gaplaringdan shuni bildimki, agar Qodirxon bilib qolsa, hamma muammoni o'zi hal qiladi, to'g'rimi? Sana muammoingni o'zing hal qilasan. Mana kelishuvda unaqa emas edi. Lekin endi shunaqa. Bo'ldi. Tushundim. Bu yog'ini menga qo'yib ber. O'zim bilaman nima qilishni. Faqat sen bu o'yindan chiq. Qodirxon bilan bu yoqqa o'zim gaplashaman. Bu o'yindan hatto Otaxon ham chiqa olmagan mana. Sizga emas. Haddingizdan oshmang. Aytilgan muddat kelib qoldi. Undan ko'ra pulingizni tayyorlang. Ko'zimga ko'rinmang. Bunaqa bo'lar bo'lmas gaplar bilan meni vaqtimni olmang. Yaxshi. Pul kerak senga? Pul hammaga kerak. Olib kelaman unda. Allohu akbar.
Hadi. Çağırdınız mı ki? Bu adamı senge tapşırdım. Hesap kitap kıl. Şunel. O'zi siz bu yerda nima qilyapsiz? Sizni ishingiz bo'lmasa bu yerda. Boring otxonaga borib, ishingizni qiling. Sal o'zingizni bosib oling, Rashjon. Bizni haydaysizmi? Qatga boramiz bu, boradigan joyimiz yo'q-ku. Menga qarang. Hojon. Men sizga nima dedim? Qosimning ishxonasida nima bor sizga? Mendesin, kullesin, yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin, kullesin, yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın